pasayışının asosiy sebepleri nimalardan iborat? Bu oxirgi paytda juda ham ko'p shu savollar berishadi. Xotira susayishining asosiy sababi miyada qon aylanishini yomonlashishi natijasida yuzaga keladi. Bu bir qator kasalliklarni belgisi bo'lishi mumkin. Masalan, qon bosimi doimiy oshib yuradigan insonlarda qon bosimi baland bo'lgan paytda tomirlarni torayishi natijasida miyada qon aylanishi yomonlashib buziladi. Bundan tashqari ateroskleroz kasalligida bunda tomirlarda xolesterin, yog'lar to'planishi natijasida qon aylanishi buziladi. Bundan tashqari doimiy stressda, asabiylikda yuradigan insonlar ham tomirlar torayishi natijasida, ya'ni tomirlarda spazm yuzaga kelishi natijasida qon tomirlarda qon aylanishi buziladi va noto'g'ri ovqatlanish natijasida, kam harakatlik natijasida qon aylanishi buzilib, xotira susayish holati yuzaga keladi. Xotira susayishiga noto'g'ri ovqatlanish ta'sir ko'rsatishi rostmi? Xotira susayishida ovqatlanishi ahamiyati juda ham muhim. Bunga sabab biz yog'li ovqatlar, o'tkir, achchiq, sho'r ovqatlar iste'mol qilishimiz miya tomirlarini qon aylanishiga xalaqit beradi. Natijada xotira susayishiga olib keladi. Xotira susayishining oldini olish uchun qanday choralar ko'rish lozim? Xotira susayishini oldini olish uchun avvalo biz ovqatlanishga e'tibor berishimiz kerak. Jismoniy mashqlar bilan shug'ullanishimiz, ya'ni har doim sport bilan shug'ullanishimiz kerak. Kamida 3-5 kilometr yurishimiz, yugurishimiz, suzish bilan shug'ullanishimiz kerak bo'ladi. Va ovqatlanish ratsionida albatta yong'oq, magiz va turli vitaminlarga boy meva sabzavotlar iste'mol qilishimiz kerak bo'ladi. Bundan tashqari, oxirgi paytda yoshlarda ham xotira susayishi ko'p kuzatilyapti. Bunga sabab turli texnikalar, ya'ni telefonlarni, rusumlarni yangilanishi, mana iPhone 13, iPhone 14, Samsung S22 telefonlar chiqyapti. Bu telefonlarni rivojlanishi bizani xotiramizni susayishiga sabab bo'ldi. Chunki oddiy ma'lumotlarni ham esda saqlab qololmay, telefonim bor-ku deb ishonch bo'ladi va natijada xotira pasayib ketyapti. Bundan tashqari hozir yoshlarimizda 70-80% deyarli ko'pchilik qismi umuman kitob o'qimaydi. Hech bo'lmaganda xotirani kuchaytirish uchun kuniga kamida 15-20 daqiqa kitob o'qish tavsiya etiladi. Xotira mustahkam bo'lishi uchun qanday vitaminlar iste'mol qilish tavsiya etiladi? Xotira mustahkam bo'lishi uchun vitamin A, vitamin B, vitamin E kabi vitaminlarni ichish kerak bo'ladi. Bundan tashqari tarkibida magniy, kalsiy, rux bo'lgan elementlar bo'lgan meva sabzavotlarni ko'p iste'mol qilish tavsiya etiladi.